Yozning jazirama kunlaridan so'ng haroratning biroz pasayishi aynan bizning mintaqamizga xos iqlim sharoitini tuhfa etdi. Bu harorat hatto qishning erta kelishidan ogohlantirgandek bo'ldi. Kelasi hafta boshidan O'zbekistonda kunlar sovishi boshlaydi. Bu haqda O'zgidromet xabar qildi. Dam olish kunlaridagi past bosimli issiq havo oqimi kelayotgan haftaning seshanba kunida sovuq havo oqimi bilan o'rin almashadi. 27-sentyabr kuni respublika aholisi haroratning sezilarli darajada pasayishiga guvoh bo'ladi. Sinoptiklarning aytishicha 27-sentyabr kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida kechalari havo harorati 10 darajagacha pasayadi. Kelayotgan haftaning 2-chi kunida harorat kunduz kuni shimolda hamda Buxoro va Navoiy viloyatlarida 25 daraja, markaziy va sharqiy viloyatlarda esa 27 daraja issiqni tashkil etadi. Respublikaning shimoliy hududida 25-sentyabr yakshanba kuni Volga bo'yi hududlardan nam va salqin havo massasi kirib kelishi boshlanadi. Qoraqalpog'istonda va kechga tomon Xorazm viloyatida ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'lishi va shamol 15-20 metr sekundgacha bazı joyda 21-23 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Ayrim joylarda chang tuzoqlar kuzatilishi, Qoraqalpog'istonning shimolida esa harorat pasayishi kuzatiladi. Keyingi haftaning boshida nam va salqin havo massasi kirib kelishi O'zbekistonning barcha hududiga tarqaladi. Dushanba kuni Buxoro, Navoiy viloyatlarida, seshanba kuni Tog'oldi va tog'li hududlarda yomg'ir yog'adi. 2500 metrdan yuqori bo'lgan baland tog'larda yomg'ir qorga aylanadi. Mazkur havo to'lqini sentyabr oyi oxirgi kunlari uchun anomal sovuq daraja emas, ammo dam olish kunlariga qaraganda haroratning 8-10 daraja pasayishi barcha tarmoqlar, inson fiziologiyasi, tabiat uchun sovuqroq muhitni taqdim etishi aytilmoqda.